Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz AtechUz kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda telefonda veb sayt yaratishni ko'rib chiqamiz, ya'ni o'rganamiz. Bepul sayt yaratsa bo'ladi telefonda ham. Bu oson, boshlaymiz. Play Marketga kiramiz. Eng birinchi qiladigan ishimiz ushbu sayt ilovasini telefonimizga o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Wix deb yozamiz bu yerda. Ko'rib turganingizdek o'zi chiqib keldi. Mana Wix mobil ilovasi. Buni programmani telefoningizga o'rnatasiz. Ushbu programma orqali saytingizni boshqarib tursangiz, aloqa qilsangiz bo'ladi. Ya'ni video yuklab boshqarasiz, pazim. Shunga o'xshash. Keling, bu bo'lsa Wix saytiga o'tamiz, ya'ni Wix programmasiga. Programmaga o'rnatganingizdan keyin kirganingizda mana shu 3 ta yo'nalishda ro'yxatda o'tsangiz bo'ladi. Ya'ni ro'yxatda o'tish kerak. Biz Google'ni o'rnatamiz. Через Google o'tamiz. Hisobingizni tanlaysiz. Agar bitta bo'lsa, o'zi avtomatik o'tadi. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, men уже bitta veb sayt yaratganman. Bundan oldin 1-2 marta video qildim, o'xshamadi. Mana kirganingizda mana shunday sazat plashatka chiqadi. Bu yerda kiramizda, ya'ni bosh sahifaga o'tib, o'zimiz haqimizdagi ma'lumotga nastroykasiga kirib, yazik prilojeniya, ya'ni o'zimizga mos tilni tanlaymiz. Xohlasak inglizcha yoki ruscha, fransuzcha, любой til bor bu yerda. Sazat plashatka bor. Ustiga bosganimizda mobilim prilojeniya ustiga agar bir marta bosadigan bo'lsak, sen qaysi yo'nalishda sayt ochmoqchisan deyilyapti. Ya'ni 4-6 ta shablon bor. Xohlasak go'zallik, ta'lim, internet do'kon, blog, jamiyat, fitness, xohlagan yo'nalishda ochasiz. Keling, biz misol uchun ochamiz, fitnessga ochaylik. Fitnessga nom beramiz. Misol uchun fitness klub. Klub veb sayti bo'ladi. Oldinga ham bosamiz. Mana bu yerda o'zimiz fitness uchun, saytimiz uchun rasm kiritishimiz kerak bo'ladi. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, keling mana shu narsani to'sib qo'yib qo'yalik. Yo'q bo'lmasa buni sazat tusiga bir marta bosadigan bo'lsa, agar bizda возможно bo'lsamiz. Mana ko'rib turganingizdek, veb saytimiz ishga tushdi. Endi bu yerda biz misol uchun mana 3 ta nuqtani ustiga bosadigan bo'lsak, открыть panel управления deyilyapti, ya'ni panellaringni o'zing boshqar deyilyapti. Ustiga bosamiz, ya'ni boshqaramiz. Mana ko'rib turganingizdek, управлениеga o'tamiz. Online zaps, gruppa, videomaker, kupon, banner, mobilni sayt. Keling endi uni nastroykasi bilan ko'rib chiqaylik. Birinchi 3 ta nuqtaga o'tasizda bu yerda nastroyka vid bor. Saytimizga vid bersak bo'ladi. Misol uchun ko'k rang, logotipda rasm qo'yasiz albatta. Fotoga o'tsak, mana logotipda rasm qo'ysak bo'ladi. 200 ga 200 megapiksel bo'lishi kerak, piksel bo'lishi kerak. Tekstga o'tamiz. Bu yerda главный. Misol uchun keling главный o'zbek tiliga o'giramiz. Главный o'chirib tashlaymiz bu yerdan. Bosh sahifa deb nom beramiz. Bosh sahifa gotov. Usluga, ya'ni to'lov. Misol uchun bunga to'lov deb yozamiz. To'lov turi. To'lov deb yozaylik. Gotov. Sena uchastnika. Fitness klub saytimiz o'tdi. Bu yerda shu o'zingiz nom bersangiz bo'ladi. Saqlanish tugmasiga bosamiz. Mana ko'rib turganingizdek, fitness klub veb saytimiz ishga tushadi. Nasib bo'lsa endi. Endi sayt tuziga o'tamiz, internetga kiramiz. Bu yerda men ushbu wix.com saytini pastda linkini qoldiraman. O'zingiz edit sayt deyilyapti. Agar biz bu yerda edit sayt nusiga bosadigan bo'lsak, saytimiz, men uje sayt yaratib qo'yganman. Mana ko'rib turganingizdek,
Bu yerde hoxlasak pages, yani uzumuz product page, page'lerini nomlarını bilsek ham olad, yok olsa bana bu yerden uzun yani koşumca qısayız bolad, about video qoysayız bolad, video bölümünü tanlasak keling donk yani okey bosamız. Endi edit bosamızda bunun üstüge edit qılıp mana bunday rasmini joylaştırsak bolad. Yani pasta social account, yani işte o yüzden rokları çıkartıp koysuz oladı. Channel, yani YouTube numayızı, Şahsotbek. Yok olmasa Telegram numayızı, kırıp koysuz oladı. Bu yerden nom verasız, buzunuz. Ateş üst, yani numayız. Tagline kırtasız. Nomeriz kırtasız bir yerden bunu yok koyup, özgürtürsünüz oladı. İlk elin donklamız, yani okey. Welcome değil attı, welcome'ı xolasak bu yerdan delete taşasımız mümkün agar kerak bo'lmasa page'imiz o'z bu yerda keling kerak bo'lmagan page'lardan bizda ko'p kelgan ekan buni delete qilib tashlaymiz. Bu kerakli narsa. Endi orqaga qaytamiz. Okay. Mana ko'rib turganingizdek endi temani tanlashimiz mumkin bu yerda. Xohlagan temalaringiz bor. Bu yerda pastda bu temani ustiga bosib Spark, Evolution xohlagan temani tanlasangiz bo'lar ekan. Spark tusiga bossak, okey qilamiz bu yerdan. Boya ko'rib turganingizdek mana Spark temasini tanlaganimizda tez va oson bepul o'rganing. Shaxsotbek Adobe Premiere Pro Photoshop kurslari nom ochganman va bu yerda boyagi vlog qo'yganman, blog qo'yganman, video nimasini mana shu yerdan YouTube'dan bemalol ko'rsangiz bo'ladi. YouTube videolaringizni bu yerda ham ko'rsangiz bo'ladi. Mana video ustiga bosganimizda edit qiladigan bo'lsa agar chetga video qo'ysangiz ham bo'ladi. Qolganlari hozircha kerak emas. Men bularni ustida yana qayta ishlayman. Boya nomer kiritganman mana site by Shahsotbek. Ko'rib turganingizdek mana veb sayt yaratishni ham o'rganib oldik. Ushbu videodan biror narsani o'rgangan bo'lsangiz, albatta videoga like bosing.